Assalomu alaykum. Mana 29 aprel soat tungi 22:33. Mana qo'ylarimiz yem jarayonlari. Bunisi 5,5 oylik qo'zimiz buni. Bitta ham bitta yog'och qo'shqorimiz bor mana. 4 bo'lyapti. Hozir mana sovliqlarimiz xudo xohlasa seleksiya uchun yig'ilyapti aralash hozircha. Bitta ona bolalarimiz buni. Bular ham ona bola bo'lishdi mana. Salomat bo'linglar.